Yo bolalar, hammaga salom, sizlar bilan men Hamir Samuray va bugungi videoda bizda juda ham zo'r o'yin topib qo'yganman. Bolalar, o'sha o'yinda o'ynaymiz. Короче, bolalar, bugungi video juda ham qiziqarli. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana Lucky Blocklardan qanaqadir bir o'yinlar chiqyapti. Oy, mana shu bolaga mana olaylik. 480 dollar. Ikkita 480 dollarmi? 100 dollar. Короче, bolalar, tezroq o'yinni boshlaylik, hozir Amirchi kutib qo'yadi. Bolalar, ana shu bugungi videoda biz Amirchi bilan birgalikda mana shunaqa o'yin o'ynaymiz. Juda ham qiziqarli. O'yin tushuntirmasdan oldin videoga like bosganingizga obuna qo'yishimni har doimgidek man randomni eng omadli 5 ta bolani друзья qo'shaman. O'zinglar bilasizlar albatta. Друзья ga qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanallarga obuna bo'linglar. Shartlar juda oson. Videoga like bosib, kanallarga obuna bo'lasizlar. Va bolalar, kommentariyga o'zlaring niklarini ham yozib qoldirishni unutmanglar. Obuna bo'ldim va like bosdim, niklarini yozib qoldirasizlar bolalar. Yo bolalar, hozir man randomni eng omadli 5 ta obunachimni tanlab olib, o'shalarga друзья tashlayman bolalar. Короче, videodan tanlab olishni boshlayman. Shartlarni hozir tushuntirib o'taman. Videoga like bosasizlar, hamma kanallarga obuna bo'lasizlar va kommentariyga niklarini yozib qoldirasizlar. Obuna bo'ldim va like bosdim deb turib. De, obuna bo'ldim, like bosdim, Xirozbek. Xo'rozbek ekan, Xo'rozbek друзья qo'shamiz bolalar, mana Xo'rozbek друзья m qo'shildi, birinchi omadli obunachimiz bolalar. Assalomu alaykum, sizga obuna bo'ldim, like bosdim, Sherali Shodiyev. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz hozir bolalar. Sherali Shodiyevni ham друзья qo'shamiz. Yaxshi. Keyin obuna like bosdim, Olloyorbek, uchinchi omadli obunachimiz Olloyorbek. Olloyorbekdan друзья qo'shamiz. Olloyorbek Y ekanniki, Olloyorbek Y qani bu yerda Olloyorbek Y? Olloyorbek Y. Juda chiqmadi bu yerda Olloyorbek. Mana shu shekilli uchinchi omadli obunachimizni ko'rsak, obuna bo'ldim, like bosdim. Dish. Dish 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 ekanliklari друзья qo'shamiz bolalar. Yaxshi. Muhammad Qodir друзья qo'shdik. Oxirgi obunachimiz obuna bo'ldim, like bosdim. Ahmadxon Aura. Ahmadxon Aurani ham друзья qo'shamiz bolalar. Ahmadxon Aurani ham друзья tashladik mana bolalar. 5-omadli obunachimiz bolalar. Sizlar hamma друзья qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, shartlarni bajarib, kommentariyga yozib qoldiringlar. Короче, o'yinni boshladik bolalar. Challenge bizda Amirchi bilan birgalikda mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, bir minutlar chiqyapti. Mana shu yerda, короче, mana bir minutda lucky bloklar spam bo'ladi mana shu yerdan. Keyin biza mana bu yerda ularni olishimiz kerak. Olishimiz uchun esa bu yerda bizani brainrotlarimizni zonamizga hujum qiladi. Shu brainrotlarimiz bu lucky bloklar hujum qilib, lucky blokni otib o'ldirgandan, otgandan keyin bitta spam bo'ladigan brainrotlar bor mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, eng zo'r brainrotlarni olib turib, biza kuchaytirib anaqa qilishimiz kerak. Damage slotlarni kuchaytirishimiz mumkin. Block luck, block luckni kuchaytiramiz. Spam rate, mana kuchaytiramiz bolalar. Manani keyin nima? Seldi, bilmadim lekin seldi. Короче, biz maksimum pullarni yig'ib turib kuchaytirishimiz kerak nimalarni. 938 dollar chiqyapti. Nimani kuchaytirding sen? 180 dollar chiqyapti. Lucky block o'zing avtomatik Bittasidan chiqib turibdi. Qanaqa qilib eng qizig'i? Aslan bo'ldi. Man ol debdi. Oldim-ku man, nimaga ol debdi yana? Bilmadim debdi. Ya sen bitta olibmidi ekan? Ya 480 dollar chiqdi. Sel qayerda rostdan ham bolalar? Yo'q. Sel yo'q ekan. Mana-ku sel тупой. Voy dal. Ha, zo'rdan. Drop here to sell man. U sotib ketar ekan. Nima chiqyapti aka? Нормальный brain spam bo'lmayapti hali lekin bo'ldi. Spawn rate. Ma spam rate lekin manimcha yana bilmadim. Uy, 60 dollarlik 80. Buni ham olamiz. Yaxshi. Thank you, thank you, thank you. Нормальный brainrotlar spam bo'lyapti, lekin ularni olish uchun mana lucky blocklarni otib tashlash kerak. Va nima bu? 11 dollar. Yo'q, мусор bu. Mana uchun impossible deyapti. Voy бля, bunga vaqt dahshat kerak ekan. Damage kuchaytirsak bo'ladi biza yoki brainrotimizni kuchaytiraveramizmi? Brainrotimizni kuchaytiraveramiz bo'ldi undan ko'ra. Mana maksimum kuchaytirdik. Yo'q, e? Qanaqa qilibsan ekan uncha пиздец. Damage kuchaytiraman. Бля, pul kerak, pul. Marketga o'taylikchi, marketda nimalar bor? Bu yerda anavi bular вообще 100 millionga spam qildirsa bo'lar ekan. Slapperlar kerak emas. Mola nima bular? Hozir bosakchi bolalar. Yangi gruppaga qo'shilish kerak ekan bola. Hozir bitta gruppadan chiqib ketaylikchi. Ne olacaksın? Mana shu bor, 80 bor tekinga. Kız mı? Nima? 100 tane biraz yaratacaksın bu. Nima yig'ish kerak? 100 tane biraz nasıl yaratacak? Bilmadim. Olmaydimi? Joy bormi yaningda? Joy yo'qmi? Güzel. E, man 80 lira şimdi. Men boshqa serverga qo'shilibman bolalar hozir. Amirchikka qo'shilamiz. Bo'ldi bolalar, Amirchikka kirdik yana. Hamma obunachilar shu yerda ekan-ku. Ha, bularni yig'amiz. Demak, kutamiz. Gruppaga qo'shilamiz. Qani beradimi? Mana bosamiz. Hoppa, endi gruppaga ham qo'shildik-ku. Tekinga bermaydimi bizaga? Aka, 80 oldingizmi? Oldim shekilli, bilmadim. Man ularni kuchaytirish kerak. Spam rate'ni kuchaytirdim. Давай, bir нормальный lucky block tush. Нормальный lucky block tushmayapti-da. Ye, мусор lar tushyapti sayindan. Uma berdi 885 dollar. Senga qanaqa chiqyapti unaqa? Ma berdi, sikabek tualetini. Qanaqa bo'lding? Bilma. Aytma. Ana. Oldim mana. 25 dollarlik. Qayerga ketding u? E, qayerga ketdi? E, Zaynab uchinchi, ikkinchi etaga chiqib. Бля, qayerga ketdi? Bechora. Voy, бля. Voy, бля, maka sekundga qarang. A, bu долбоёб ekan-ku bu. Qayerga ketdi nimanikilar? Man birovdan qayerga ketdi? 2 1 30 mi? Bu? Ye, бля, man birovdan qayerga ketdi, tushunmayapman shunga. Man kuchaytiramiz, bolalar. Нормально bir spam bo'lmayapti manda. Anavi ham yo'qolib ketdi, skibidi. Sen uni. Sumka yo'qmi unda, sumka? Yo'q. Voy, бля. Yo'q, eng qiziq, qayerga ketdi maniki? Блять, qayerga ketdi? Dahshat lucky blocklar chiqyapti-ku, ularni. Böyle yurdingmi? Sen. Manga yur deyapti. Ha, ol deyapti. Блять, yoki shunga yo'qolib ketdimikan? Ma'nosi bajarilmagan hali. Bo'ldimi? Бля, bu skibidi tualetni o'zingkini ber menga. Ben bormidi? Oldim, Zaynab qoldi. Mana стрелка ko'rsatib. Aytib qo'yma, стрелка si. Qanaqa olib chiqish kerak ekan? Yo'q, hamma joy qo'yib bo'lasiz, keyin aytmang. Narsa berib bo'ladimi? Beraman. Bilmadim. Buni qara, бля. Ha, ol debdi. Ikkinchi darajaga qo'yib chiq debdi endi. Ey, dinay ko'ya ko'tdi ekan bu. Ular долбоёб, buni urasan, chizilibdi. Ha, bosasizda qo'ydingizmi? E, yopsa bo'larmikan? Ha, ichidan kirasiz-ku. Ha, Ha, u ikkita ekan. Yana mana. Bekor qo'ydim. Birovlar o'g'lasa bilan. 907dan Yo'q, ular bo'lmasa ekan. yo'q o'xshar ekan. Yo'q, vallahi, короче, ko't ekan bular, hammasi ko't ekan. Bo'pti, mayli. Mana birov nimaga chiqyapti? Senda qanaqa chiqyapti unaqa 400 dollar? 40 dollar chiqdimi? Qani, qaysidan chiqdi? Qanaqa qilib chiqdi, Zaynab? Ular долбоёб. Manga nima chiqmayapti, manga eng qiziq. Долбоёб. Manga nima chiqmayapti? Qo'ydik. Katta. Ko't. Tamam, blok chiqdimi? Spam rate kuchaytirdim, bo'ldi, shunda ham lekin нормальный bir chiqmayapti. Блин, g'alati g'alati мусор brainrotlari. Блин, mana qaranglar, nechi bu? 9 dollar. Bitta zo'r brainrotda zo'r bo'lardi, bo'ldi. Mana Zaynab qoldi, стрелка ko'rsatib. 8 dollar juda ham kam, bolalar, 5 dollar atigi. Narsa kerak emas menga, rahmat. Ben 940 dollar. Kerakmi? Ber. Tashlab bo'lamizmi? Bir pul ekan, lekin tashlab bo'lar ekan. Tashlachi. Olib bilasizmi? Tashlachi. Olin. E, mana qoldim. Ha, bir pulni ko'rib tashlab bo'lar ekan. Ola, qo'yamiz buni. Al, buncha narsa berdik. Mana bizga 8 dollarlik yana мусор chalar kerak emas. Endi boshlaysan, endi narsa bersan. Ha, kerak emas. Ye, бля, kim urdi mani? Ash ko'tirib yubordi. Blok oling. Man qanaqa blok deyman? Ko'ringizda bor. Ha, yana bitta ursa blok deyman. Ko'ti qichirkanda bu bolani ko'ti qichirkan. Mana urdi urdidan. Shunaqa obunachilarimiz ham bor, bolalar. Va bir minut kuchaytiring. Voh! Qarashim kerak ekan. O, yaxshi. Zo'r otdi. Qarasam yaxshi ekan. 16 spam bildi. Skibidi tualetni qara. 900 ming dollar kerak bizga. 1 million, 1 millionga ham olamiz. Lekin narsa bo'lmasa chiqimga Shu. Bilmadim. Manda hech nima spam bo'layotgan нормально. Faqat мусор brainrotlar. Hoppa, buni ham 5 ga qilib qo'ydik. Ko'p. Pepe 11 dollarga event boshlandi, да, event. Voy, zo'rdan chiqdimi? Qanaqa bu? Voy, nima bu? 64 dollar. Tashlab qo'shib turibdi hammasini. Voy, kuchaytiramiz buni ham Aha. 67 nima? Ya, bunaqasi chiqdi-ku. Ha, 800 500 dollar chiqdi-ku. Да. Tashlab. Ha, tushundim. Lekin qani chiqayotgani yo'q-ku. Мусор lar chiqyapti faqat. Yo'q, ya qiziq narsa. 480 dollar yaxshi. Uy, 480 mingga ham chiqdi. Mana Kuchaytiramiz buni maksimum. San chiqding? Dada, menga ham chiqdi. 480 dollar yana chiqib. 865 dollar. Kinosi chiqdi. 480 dollar. 10 dollar. 9 dollar. Нормальный rad chiqsin. Давай. Bittasi chiqib turibdi, tog'a. Nima olding? Nima olding? Nima? Bir nima olding? Ekranda chiqdi. Давай. 480 dollar yana. Dahshat. Yana 90, 480 dollar. Dragon Cannelloni chiqdi mana 480 dollar. Oo, 480 dollar chiqyapti. Faqat 480 dollar. Manga ham, ha? Sotaveramiz, kerak emas. Kerak emas bo'lsa, axlat keting. Qanday spam bo'ladi? 10 dollar, 8 dollar, 176 dollar, 480 dollar. Bundan arzonlari spam bo'lmaydimi? Faqat 480 dollar chiqyapti. Ko'r. Ikkinchilarga qo'yamiz buni. Ha, ikkinchidan buying. Buni ham maksimum o'tiraman. Yaxshi, 100 ga beryapti ani. 100 ga. 5 million pulim bor. Давай, tez chiq, chiq. Chutkilardan chiq. 10 dollar, 60 dollar. Hay, нормальный variantlar chiqarmikan? Zo'r lucky block chiqarsang, o'tasan. Ha, bu lucky block. 14 sekunddan keyin dahshat lucky block chiqar ekan. Yozib qo'ygan tepada mana. 10 sekund, toxic weather is active. Ha, yo'q. Tugaydi ekan. Event tugaydi. 13 sekund, 2 sekund, 1 sekund. O'tdi, tugadi. Endi faqat мусор lar chiqadi. Endi hajatini kuchaytiradi. Endi faqat мусор lar chiqadi, bo'ldi. 80 bermasmikin? O 80 berdi degunga. Surakan. Bunga rahmat. Kerak emas. 8 million pulim bor. 18 millionga nima qilsa bo'ladi, bolalar? Короче, mollarni kuchaytirsa bo'ladi, lekin hozir kuchaytirar emas. Mana kuchaytiramiz undan ko'ra. Bekulsekmi? 127 ga beryapti, 400. Nima bekulsekmi? Bilmadim. 10 sekunda 248 ga beryapti. Dahshat. Mana kuchaytiramiz 127 ga. Yana kuchaytiramiz hali. Mana kuchaytiramiz. Bu 16 ga beryapti. Nima? Zo'r lucky block olib ketdi. Lucky block. Tashlar buni. Voy, bila qayerga tashlayapti bu, yemanmi? Ichiga tasha. Bo'ldi, bo'ldi. Sotilib ketadi hozir. Tepadan ikkita dahshat variantimizni olib tushishimiz kerak. Mana qo'shamiz, buni ham. Yaxshi. Voy, voy, neden ketdi? Tezlik ketdi. Onayim ben 9 oldu. Dinay qo'yib etdi. Ha, ko'tagan. Ye, ko't debdi ama yema. Menimki nima? Sen kaçmaz. Ye, ana, ana, ana. Voy, Sekunding qancha sani? 985 ming тупой. Tezlik saniki. Kam qarang da 1 million manki. Sanki 1 million, manki 880 qanchadir ham ming. Sanki zo'r-ku maniki. Bu 1 million 6 bo'ldi. Voy! 1 million bo'ldi maniki ham. Oldin O'zidan narsa olmishdi. Yo'q. Faqat bir eshitash. 1 million 8 bo'ldi maniki. Mutatsiya berish kerak ekanda, shunda нормальный roq spam bo'ladi. Mutatsiya berish kerak ekan. Mutatsiya bo'lmasa ekan, qiyin. Da 30 million yig'sak, 30 million. Dang. Bu yaxshi, bunisi boshqa gap. Shu berim. Ta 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 sahur. 2 dollar. 33 million bor, qolganiga kuchaytiramiz. Bolalar, damage'ni kuchaytiramiz. Keyin manoni Tepesi bo'ldi. B. Bu 145, 45 manki. Qanaqa qilib? Qanaqa deysizmi? Spam rate kuchaytiramiz. Yana 25 million kerak bizga. Shu bor. Bundan zo'r yo'q. Yana 25 million yig'dik, mana kuchaytiramiz. Dang. Bunisi boshqa gap. Bo'ldi da. 2 million qanaqa buncha qilyapsan? U gapni qara. 123 mana, 123 bolalar, 2 million qilishimiz kerak bizlar. Anne bir spam bo'lmayapti umuman. Bunda ko'ra dollarlar chiqyapti. O 88 dollarlik. 67 dollar, 80 dollarga Bombini Guzini. Mana tepam 1,5 million. Qachon 2 million qilamiz, bolalar? Nima dedi? 5 minutdan keyin event boshlar ekan. O 795 dollar spam bo'ldi. Umrimda verdim. Kuchaytiramiz endi buni, bolalar. Dahshatli spam bo'ldi menga. Ko'z tegmasin. Shunda ham 2 million bo'lmadimi hali bila? Dragon. 50 million pulimiz bor. Dars kuchaytiramiz. 45 million yig'ishimiz kerak endi. 45 million. Endi 2 million bo'ldi. Qarang. Ha, sen endi hali 2 million bo'ldingmi? Yo'q, yana 1 million. Bila. Easy. Hisobladik, bo'ldi. Men yutdim deyish bo'lsa. Robux'dan Yemanmisan sen? bo'ldi, men yutdim. Aka, ishlayapman. 67 million kerak menga, 67 million. Tushunami? Tekshirdim. Ozgincha qoldi bo'ldi. Marketga borib kelaychi, nima bor? Merchant Team Cheese 25 millionga Globo Frutto Drillo Talpa di Ferro. Bu nima bu? Lucky Block 10 millionga Diamond spam qilsa bo'lar ekan. Voy, o'zimga Diamond spam qildim. Men ko'rdimmi? Senga qanaqa o'tadi? Тупой misan? Qilib 200 million o'tadi. Diamonddan nima spam bo'ldi? Diamondim qani? Nima? Zo'ridan spam etdim. Nimalar? Voy! Voy! 700 dollar spam bo'ldi Diamonddan menga. Fuy, блядь. Пиздец-ку, bolalar. Mana tashlaymiz. Buni kuchaytiramiz 86 millionga. To'xtanglar, kuchaytirmaylik. Undan ko'ra pullarni yig'aylik hozir. Bitta fokus ko'rsataman. Day marketga boramiz. 100 millionga nima spam qildiramiz. 200 million Lucky Block. Nima oldim, qara. Necha beradi u? O, bunisi boshqa gap. Shu bu kam u. Мусор-ku. Мусор? Puli. Yo'q, sotib olish uchun pul. 100 million-ku. 100 millionga bir kani sotib oldim. 2 million bo'ldi meniki, tepam. Endi hozir aytaman senga, qarab tur, qarataman senga hozir. Qarab tur. Ye, блядь, nima tushuntirdim man? Strawberry elephant spam bo'ldi menga. Qarab tur ekan. Qarab tur. 2,5 million. Qani endi qanaqa spam qila olamiz? 200 millionga Galaxy Lucky Block spam qilsa bo'lar. O'tirmishsan, ey. To'y. Bilmadim. 200 million bekor ketdi, boku mani. Yo'q. E. Tupurmish. Mana gap shunday, og'a. Voy, mana chiqdi mana. Voy, voy. Day, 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 day. Ya, bundanmi? 400 dollar bilamiz. 400 degan olaver, tepani kuchaytiraman, tepaga qo'yib qo'yaman. Oppa, yaxshi. Buni ham kuchaytiramiz maksimumga. Yaxshi. O, tepam 3 million bo'ldi. Bu 3 million bo'ldi. Marketga o'takchi, 100 millionga nima olsa bo'ladi yana? Team Cheese olsa bo'lar ekan. Ko'p 100 million deyapsiz. Da, faqat 100 millionda ekan. Keyingisi 3 trillion. Voy, event boshlanibdi-ku. Bu million pul chiqaradi, mutasa ko'zban. Nima? Давай, давай, bolalar. Нормальный birovlar spam bo'lsin ish qilib. Voy, бля. Mutasalar chiqdi mana. 200 million. Iye, nima tushdi man boshimga? Kimdir urib yubordi shekilli. 908 trillion chiqdi mana. 2 millionligini spam qildiraman hozir. 200 millionligini. Da, 200 millionligini spam qildirdim. Extra hard. Qiyin ekan bu menimcha вообще. Spam etaymi? Spam qil. Tamam. Sindira olmaydi lekin. Вообще qiyin ekan bu. Men 400 million ham ketadi lekin. Voy, бля. Пиздец qiyin ekan. Бля, 200 million жалко ketdimi hozir mana? Mana aytmayman, to'xta. Voy, бля, 200 millionligim жалко ketdi. Voy, бля. 80 million o'tash kerak. Job job sahur. Faqat 480 dollar spam bo'lyapti. Mam chiqdi. Да, полностью kuchaytiramiz bularni. Yaxshi. Yana дальше, давай, давай, давай. Nima aytdingiz? Nima spam bo'lmaydi? 60 dollarlik, yana 400 dollarlikdan spam bo'lib tashlasachi. Otadiganni kuchaytirish kerak. Qanaqa kuchaytirsa bo'ladi otadiganni? Yana 480 dollar 67. 480 dan qimmati bermasmikan, biladi. Faqat 480. Ey. Hoppa, yaxshi. 600 ga beryapti sekin. 4 million. Ha, soqqalarni yig'amiz. Event boshlanganiga bitta marketdan nima spam qilsak bo'ladi? Короче, marketdan diamond spam qildiramiz, diamond. Sifatdingiz. Voy, ey, bosh tosh bermang. Diamond spam qildiryapman faqat, diamond mana. Ha, bu bir qanaqa chiqdi? Yo'q, chiqdi. Ay, ey. Nima bo'ldi? Event tugabdi, event tugadi hozir. Ha, tugadi. Cho'ntakdan bu bo'la. 20 minut ko'rsatdi. Hop! Hoppa, mana diamondlarim chiqyapti. 840 dollar, yana 480 dollar. Bo'ldi, tugadi. Nima bo'lmas bu? Ha, chiqyapti. Ko'rdim. Boya chiqqanlarniki chiqdi, bo'ldi, tugadi. Zo'r. Manu, Expresso Signora, manu. Bo'ldi, joy qolmadi mana. Hozir endi kuchaytiramiz to'lka bosib, bosib. Men 840 dollarga kuchaytiraman. 5 million maniki. 5 million. Mana kuchaytiraman 480 jo'p jo'p sarxir qancha berar ekan sekundiga. Oy, oy, блядь, 5 million maniki sekundiga. Ketdi bo'ldi, dash kuchaytiramiz. Mana kuchaytiramiz bularni. Maksimum. Oy. Bu ham 600. U 5,5 million bo'lib ketdi maniki. Bo'ldi, hisoblaymiz. Сразу yig'laydi. Oppa, 6 million bo'ldi maniki. Bo'ldi, hisoblaymiz endi. Og'a, turing, mana shu yerda narsa olib turadi. Lucky Block spawn turibman. Oh, бля, Lucky Blocklar spawn qilyapsanmi? Man dars tushtirish davom ettiraman, bo'ldi. 700 ga beryapti mani. Hop, nima bo'ldimi? Kuchaytirib bo'ldingmi? Nima unda bo'ldi deysan? E, ko'z ekansan sen. Bizga 50 million pul kerak bo'ldi, 50 million. 50 million bor. Putimga chiqaman. 140 million pul kerak endi bizga, 140 million. Tez 140 million pul yig'ishimiz kerak. 140 million pulimiz bor. Дальше bo'lsamiz, yana qancha endi? 350 million pulimiz kerak. Ketdi. 500 million pulimiz bor bizning даже bo'ldi. 500 million. Так, bos so'ramiz. Hoppa, maksimum bo'ldi. Nima? E, sen o'zing kuchaytirib manga qarab endi bu yoqqa deysanmi? E, geba. Bo'ldi, o'zi kuchaytirib olib, mani ana 6,5 millionimda o'tib ketib, endi bu yoqqa kuchaytirmang deyapti. Ko'ta. E, o'zing mashinniksan, iba. A, bo'ldi, og'a. Sen yutib qo'yasan hozir. Bo'ldi. E, Bo'ldimi unga maza? Ko'ting qisib tur. Ay, bo'ldi. O'zing zo'rg'a 7 million qilib qo'ysan shekilli. Bo'ldi. Ay, cho'l. Bo'ldi, mayli, bo'ldi. Necha bo'lishdi? E, ko'rma. Ay, bo'ldi, turma, og'a. Sani qancha bo'ldi? Beragan kerak. Qani ayt. Og'a, tushundimi? Bo'ldi ki. Короче, bo'ldi, ko'ramiz, a. Amichik bir nima qilyapsan sen? Ko'r. Nima spawn qilding? Ha, mani noti. Yeban, yeban. Bo'ldi. Ama undan. Bo'ldi, tushundimi? Nimaga? Bo'ldi. Ko'tmisan? Bo'ldi, aytdi hozir. Ha, bo'pti. San. Ha, bo'pti, ham bitta kuchaytiray. Bo'ldi. Mana hozir. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana, to'xta. Ha, oxirgisi 500 million pulim bor. O'shandan bitta olib kel yana. Bitta olaman, bo'ldi. Onam nimasi kuchaytirib yutqazman hozir. E, sen yetishing kerakmi? Bilmadim. Ha, yetishing kerakmi hali? Og'a. E, manchi? Ben hozir bir bilan ikki. Sen endi olma, sen kuchaytirding-ku. Men ketdim. Bo'ldi, tezlash lekin, tezlash ukam, tezlash. Kuchaytiramanmi? Kuchaytir, kuchaytir. Day, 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 tekshirma. Endi. Qani bu? Hammasini kuchaytiraman. Tezlash, tezlash. Vaqt beraman. Ha, oxirgi 1 minut beraman. Bolalar, oxirgi 1 minut. Kuchaytirmang siz. E, mana ikkimizga ham 1 minut. Kuchaytirmang siz. Bo'l, ikkimizga ham 1 minut. Aa. To'g'ri. E, faqat o'zing kuchaytirsang, yutasan-ku o'zing. Bo'l, давай, kuchaytir. Kuchaytir tez lekin. 10 gacha sanayman, bo'l. 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Bo'ldi, to'xtat, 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 to'xtat. Qani zonang? To'xtat. Ey, man, to'xtat. Turam. Qani zonang sani? Mana ekan. Ha, ko'p. Mana ekan, yonida ekan o'zi. Пиздец chiqibdi-ku bunga. Voy бля. Qancha? Yana. Qani, kel bu yoqqa. 9,5. Ey бля. Men g'alaba qozondim. Valla men yetdim. Valla men yetdim. Bo'pti, kel ukam, Robux tashlab beraman. G'irromchilik qildimi? Oxirida kuchaytirdim. Ke, ke, ke ukam. Mana bolalar yig'lab ketib qoldi. Bo'pti, короче, bolalar, keyinroq ko'rishguncha videoga like bosgan, yorum qo'yishni unutmanglar.